Ushbu tasvirni ko'rib, shok holatiga tushgan bo'lishingiz aniq. Ming afsuski, oramizda bayramni paqaldoqlarsiz tasavvur eta olmaydigan odamlar ham topiladi. Vaholanki ular bilishmaydiki, pirotexnika vositalar sog'liq uchun xavfli ekanligini. Ming afsuslar bo'lsinki, bayram arafasida pirotexnika vositalaridan jarohat olgan fuqarolar bizni shifoxonamizga ham ko'plab murojaat qilib kelishadi. Bugun ham pirotexnika vositasidan jarohat olgan bemor o'smir yigitimiz olib kelindi. Tezkorlik bilan kerakli tekshiruvlar qilindi va jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Hozirda bemorning ahvoli o'rta og'irlikda, shifokorlar nazoratida. Hum qilgandan keyin bo'ldi, shundoq bordim. Borsam o'g'lim o'zi chiqib ketayotgan ekan, qo'lini ushlab. Ko'rganimda endi qon edi, yuzi ham qorayib turuvdi-da, o'zim qo'rqib ketdim. Tez yordam ko'rsatishdi, operatsiyaga olishdi. Hozir holati yaxshi, qo'lidan boshqa joyiga jarohat yetmagan. O'zi endi tushkun ahvolda, o'zidan o'tganini o'zi bilyapti, baribir afsuslanyapti qilgan ishidan. Shu vaziyatda narsa bo'layotgan o'zini o'zi reaksiyaga kirishib ketib qoldi. Qo'lim turganda siqordim, o'lmayman. Shundan afsusdaman, boshqa ukalarimizga ham unaqa narsani tavsiya qilmayman. Chap bilak suyaklari ochib, maydalanib sinib, qon tomiri va nervlari jarohatlanishi, kaft sohasi ezilib, yirtilgan jarohati. O'ng qo'l, bilak va kaft sohalari, yuz sohalari kuygan jarohatlari bilan belgilari bor edi. Bemor og'ir shok holatda olib kelingan. Markazimiz standartlari asosida tekshiruvlar o'tkazildi. MCGT tekshiruvlari to'liq tarzda o'tkazilgandan so'ng bemorimiz shoshilinch tarzda jarrohlik amaliyotiga olingan. Jarrohlik amaliyotida chap qo'l kafti tomirlari to'liq uzilishi, nervlari uzilishi va suyaklari maydalanib singanligi, yumshoq to'qimalarning holatini hisobga olib, bemor qo'l kafti olib tashlangan. Hozirda bemorning ahvoli nisbatan qoniqarli deb baholanmoqda. Kuygan jarohatlariga ishlov berilmoqda. Pirotexnika vositalaridan har yili mana shu dekabr, yanvar oylarida jarohatlangan bemorlar soni oshishi kuzatiladi. Aksariyat holatlarda juda og'ir asoratlar bilan bemorlar kelishadi. Kuyishdan tashqari suyaklar sinishi, ko'z, yuz sohasi jarohatlari, qaytarib bo'lmaydigan asoratlar ko'p kuzatiladi. Unutmang, birgina paqildoq sog'lig'ingiz uchun katta xavf solishi mumkin. Bu xavfni hech qachon o'zingizga ravo ko'rmang.